Bugun siz bilan ko'pchilik so'ragan mavzuni ko'rib chiqamiz. Wi-Fi qanday ishlaydi, nomi qayerdan chiqib kelgan va uning tarixi haqida ham gaplashamiz. Ko'pchilik uning ishlashini juda ham murakkab deb o'ylaydi, lekin aslida hozir mana shu videoni ko'rib chiqsangiz, unaqa ham murakkab emasligini tushunib olasiz o'zingiz uchun. Xullas, salom. Bu Texnoplov, men Sadullo Abdullayevman, Faris Bos. Endi tarixidan boshlaydigan bo'lsak, Wi-Fi 1971-yilda Gavayi universitetida kashf qilingan va eng qiziq taraf shuki, boshdan boshlab uning nomi Wi-Fi bo'lmagan. Wi-Fi ning asl nomi IEEE 802.11. Keyin esa marketologlar uni odamlarga osonroq bo'lishi uchun Wi-Fi deb nomlab qo'yishgan va to'g'risini aytsam, bu nom hech nimani bildirmaydi. Bunday nomlanganining sababi shunchaki yaxshi eshitilish bo'lgan va ana o'sha payt mashhur bo'lgan Hi-Fi so'ziga mos tushgan va shuning uchun Wi-Fi deb o'rishgan. Hozir o'zida sezib turibman, odamlar darrov izohlarga yozishni boshlashdi. Wi-Fi aslida wireless fidelity degani deb. Lekin bu aslida anglashmovchilik, xato tushuncha. Hech qanaqa wireless fidelity degani emas Wi-Fi. Assalomu alaykum. Bitta IEEE 802.11 berib oling. Shunchaki o'ylab topilgan va wireless fidelityga to'g'ri kelib qolgani bu shunchaki coincidence, ya'ni coincidence nima bo'ladi endi o'zbekchada? Xo'p, coincidence. Tasodif. Ana, yaxshi ham uni Wi-Fi deb qo'yishgan ekan. Bo'lmasa ana shu wireless fidelityni o'ylab topgan odamlar qiynalib yurgan bo'lardi. Voy, nima degan ekan deb. Xullas, Wi-Fi'ni ishlashini tushunib olishimiz uchun birinchi bo'lib to'lqinlar qanaqa ishlashini tushunib olishimiz kerak. Chunki Wi-Fi to'lqinlar yordamida ishlaydi. Demak, to'lqinlar nima? Bizni o'zi hamma yog'imizda to'lqinlar bor va ular asosan mexanik to'lqinlar. Mana masalan, agarda suvga toshni tashlasangiz, u atrofiga to'lqinlarni yuborib, hamma narsani tebratishni boshlaydi va ana shu toshni energiyasi mana shu to'lqinlar orqali tarqaladi degani. Va ahamiyat bering, to'lqinlar paydo bo'lishi uchun biron bir energiya kerak, to'g'rimi? Va ana shu toshning energiyasi demak, to'lqinlar yordamida tarqalishni boshlaydi. Shu yerdan biz xulosa qilishimiz mumkinki, to'lqinlar paydo bo'lishi uchun biron bir energiya kerak va ana shu energiyani keyin tarqatish uchun ham nimadir kerak, masalan suv yoki havo. Shu yerdan tushunib olishimiz mumkinki, hech narsa yo'q joyda mexanik to'lqinlar ham tarqala olmaydi. Shuning uchun masalan vakuum joylarining ichida ovoz ham eshitilmaydi, chunki ovoz ham mexanik to'lqin yordamida chiqib keladi. Endi agarda Wi-Fi ham mexanik to'lqin orqali ishlaganda, unda juda ham katta uzilishlar mavjud bo'lgan bo'lar edi. Chunki tasavvur qiling, agarda suv devoldan o'ta olmasa, qanaqasiga Wi-Fi o'tgan bo'lardi. Wi-Fi esa elektromagnit to'lqinlar yordamida ishlaydi. Shuning uchun devoldan o'ta oladi. Yomon bo'lsa ham o'tadi. Bu to'lqinlar vakuumda ham tarqala oladi. Shuning uchun vakuumning ichida ovozni eshitmaysiz, ammo Wi-Fi tarqata olasiz. Bu turkumdagi elektromagnit to'lqinlar bilan ishlaydigan narsalarga radio, rentgen, yorug'lik kabi narsalar kiradi. Xullas, to'lqinlar nimaligini va Wi-Fi elektromagnit to'lqinlar orqali ishlashini tushunib oldik, to'g'rimi? Endi bir narsani bilib olingki, to'lqinlar kuchga ega, ya'ni chastotalari mavjud. Agarda chastota nima ekanligini osonroq qilib tushuntiradigan bo'lsam, tasavvur qiling. Siz sohilda o'tiribsiz va ana shu sohilga bir vaqt ichida nechta suv to'lqinlari urilsa, ana shu to'lqinning chastotasi deb hisoblanadi va u gerts orqali o'lchanadi. Endi Wi-Fi chastotasi necha deb so'raysiz? Wi-Fi chastotalari 2.4 yoki 5 gerts bo'ladi odatda. O'zi Wi-Fi bilganingizda internetga simsiz ulanish uchun yaratilgan texnologiya. Endi bo'pti savol, uyingizda turgan router, ya'ni modem bilan telefoningiz orasida ma'lumot almashinuvi qanaqa qilib o'tadi? Juda ham oddiy tushuntirib bersa bo'ladi buni. Masalan, telefoningizda skachat tugmasini bostingiz, ya'ni yuklab olish tugmasini bostingiz. Ya'ni yuklab olgin deb vazifa berdingiz. Ana shu vazifa 0 va 1 lar ko'rinishda apparatingizni ichida to'lqinga aylanadi, ana shu to'lqin keyin routerga yetib boradi. Router ana shu to'lqinni qabul qilib olgandan keyin uni yana bir marta 0 va 1 larga aylantiradi va keyin sim orqali
serverga yuboradi. Serverda esa ana sizga kerak bo'lgan bu fayl yoki biron bir narsa bo'ladi va u sizni yuklab olish degan vazifangizni qabul qilgandan keyin sizga kerakli bo'lgan faylni routeringizga o'sha qayerdandir yana yuboradi. Routeringiz ana shu ma'lumotni qabul qilib olgandan keyin yana 0 va 1 larni, ya'ni ana shu ma'lumot 0 va 1 lar ko'rinishda keladi-ku. 0 va 1 larni yana to'lqinga aylantirib sizni telefoningizga yuboradi. Telefoningiz esa ana shu to'lqinlarni qabul qilib olib, yana 0 va 1 larga aylantirib sizga ekraningizga chiqarib beradi. Agarda router bilan serverni aloqasi haqida savolingiz paydo bo'lib qolgan bo'lsa, biz internet qanday ishlash haqida yana bitta video chiqargan edik. Mana ma'lumotga bosib ko'rsangiz bo'ladi. Aytgancha ana shu uyingizda turgan modemni va qayerdadir joylashgan serverni bog'lab turadigan kabellar haqida gaplashsak, o'zi butun dunyoning interneti ana shu kabellar deb mavjud. Ya'ni butun dunyo kabellar bilan bog'langan bir-biri bilan va odamlar bir-biriga mana shu kabellar orqali ma'lumotni o'tkazadi va mana shuning nomi internet. Hozirgi kunda 2 xil asosiy kabellar turlari mavjud. Bu fiber tolali kabel, ya'ni optika volokno va misli kabellar. Misli kabellar elektronlar harakati orqali o'z ishini yuritadi. Ya'ni zaryadlangan yoki zaryadlanmagan 0 va 1 lar orqali ma'lumotni o'tkazadi. Lekin bu uslub fiber, ya'ni optika volokno kabellarga qaraganda sal sekinroq. Salmas, ancha sekinroq. Chunki fiber tolalaridan qilingan kabellar ma'lumotni yorug'lik pulslari orqali yuboradi va biz fizika darsidan bilganimizdek, yorug'lik tezligi eng baland hisoblanadi. Ya'ni agar bilmagan bo'lsangiz, fiber tolali kabelning ichida shisha bo'ladi. Uni shuning uchun mamnaqasi bukish mumkin emas, chunki shisha bo'linib ketadi, sinib ketadi va ana shu shisha orqali yorug'lik o'tadi. Lekin uning bitta kamchiligi bor. Yorug'lik uzoq masofalarda o'z kuchini yo'qotishni boshlaydi. Lekin bu muammo uchun ham yechimni o'ylab topishgan allaqachon. Yorug'lik o'z kuchini yo'qotishni boshlaganda, uni yo'lda uchraydigan kuchaytirgichlar uni kuchaytirib, yo'lni davom ettirgani yuboradi. Mana masalan tasavvur qiling, siz uyingizda o'tirib, serverga bu vazifa berdingiz va sizda optika volokno ulangan. Siz vazifani berdingiz, ma'lumot mana ketyapti yorug'lik orqali, yorug'likni kuchi pasayishni boshladi. Va shu yerda u kuchaytiradigan joyga kirib qolgandan keyin kuchaytir oshib yana yo'lni davom etib ketadi. Mana endi Wi-Fi qanaqa ishlashini tushunib oldik, to'g'rimi? Telefondan vazifa beriladi, to'lqin ko'rinishda routerga o'tadi, router uni qabul qilib olib, kabellar orqali serverga yuboradi, server sizga kerakli narsani routerga yana yuboradi orqaga. Router esa yana to'lqinlar orqali telefoningizga hammasini o'tkazib beradi. Lekin ana shu elektromagnitlik radio to'lqinlarga baribir ko'pchilik narsa to'sqinlik qilishi mumkin. Uyingizdagi havo, mebellar, devorlar, hattoki odamlar ham xalaqit qilishi mumkin. Nega? Chunki bularning hammasi to'lqinning ba'zi bir kuchini o'zida ushlab qoladi. Ha, mexanik to'lqinlar ham shunaqa ku deb aytishingiz mumkin, lekin farq shundaki, mexanik to'lqinlar umuman o'tmaydi bu narsalardan. Elektromagnitlik to'lqinlar esa sal bo'lsa ham o'tadi, ammo sal pal kuchini yo'qotadi. To'g'rimi? O'shanga ahamiyat bergan bo'lsangiz, sizdan Wi-Fi routeringiz qancha uzoq bo'lsa, Wi-Fi'ingiz ham shuncha past ishlaydi va sekin ishlaydi. Chunki sizga to'lqin zo'rg'alab yetib borgan bo'ladi. Endi aytishingiz mumkin, odamlardan o'tadi dedingizmi? Demak, odamlardan ma'mundo elektromagnitlik to'lqinli o'tishni boshlasa, bu odam uchun zararlimi deb so'rashingiz mumkin. Ha, zararli, lekin bizga ja zarar unaqa sezilarli darajada tegadigan darajada zararli emas. Masalan, faqatgina bitta tavsiyam bo'lishi mumkin, uxlaganingizda yotayotganingizda Wi-Fi'ga ulangan telefoningizni boshqa xonaga qoldirib keting. Ana o'shanda ancha yaxshiroq uxlaysiz. Nega u unchalik xavfli emas? Chunki ushbu to'lqinlarning energiyasi ham past. Hattoki rentgen ham ulardan kuchliroq. Mana masalan, agarda doim rentgen ko'rsangiz, ana o'shanda aniq sog'lig'ingizga zarar yetadi. Va aytgancha, sizning uyingizdagi Wi-Fi chastotalari oshxonangizda turgan mikrotolqinli isitgichning chastotalariga teng. Shuning uchun agarda yoningizda o'sha mikrotolqinli pech ishlab turgan bo'lsa, Wi-Fi'ingiz ham yomonroq ishlashni boshlashi mumkin. Va aytgancha, bizning Technoplov Instagram kanalimizga va Farizning yangi Nano Uzbek degan Instagram kanaliga obuna bo'lishingizdan chiqmasin. Fariz u yerda asosan texnikalarni tez-tez tushuntirib ketadi.
ketadi. Men esa har xil murakkabroq texnologiyalarni Technoplov Instagram kanalimda aytib o'taman. U yerga obuna bo'ling, sizga yoqadi. Qisqa-qisqa zo'r-zo'r ma'lumotlarni beramiz. Shunaqa gaplar texnoshpazlar. Agarda video foydali bo'lgan bo'lsa, do'stlaringiz bilan yoki yaqinlaringiz bilan bo'lish esingizdan chiqmasin. Siz bilan Sadullo Abdullayev edi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage serverni nam. Buna chiqib ketdi, bundoq. Kuchsiz ba. Не смейся, типа этот. Более импульсивно, давай. Let's go.